Ketdi. Men o'zi boya gapirdim, yana gapirdim. Ha, ha. Mikrofonni boshishada bor ovoz. Raz. Bitta she'rlar bo'lsin, she'rlar. Давай. Ey, ey, jim o'tiring. Mol dunyosi bo'lmasa ham parcha noni bo'lsin yigitni. Ko'ngli kabi tantojiq dasturxoni bo'lsin yigitni. Tinglaganni mast qiladigan, g'ayri dilni past qiladigan, ayyorni chin do'st qiladigan til zaboni bo'lsin yigitni. Iloyim shu o'zbek elimizni ajoyib mard yigitlarga ko'z tegmasin. Hamisha elimizni, xalqimizni yaxshi kunlarda xizmat qilishlikni Alloh nasib rozi aylasin. Yashang, yashang, yashang. Давай, давай, давай. Senga balki ayon, balki noayon. Bir hayot hadisin aylayin bayon. Mayli suvda kech, mayli o'tda yon. Hargiz iltimosga kuning qolmasin. Ta'nadir dunyoda yomondan yomon, pand berib rangingni darlar zamon. Aqling but bo'lsa-da to'rti muchang omon. Hargiz iltimosga kuning qolmasin. Sargardon yo'llarda bo'lsang hamki och, sabru qanoatni qil boshingga toj. Loqayd yo'ldoshga bo'lma hech muhtoj. Hargiz iltimosga kuning qolmasin. O'zi kelaveradi. Barchalarga bugungi quvonchli kun muborak bo'lsin. Iloyim shu yig'ilishlarimiz davomli bo'lsin. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz.